Do'stlar, bugun biz men ana shunaqa o'yin o'ynayapmiz. Iltimos, sizlardan kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Nega bosmayapsizlar? 20 ta bo'lsak agar, biz nima o'ynashni men aytardim. Sochimiz bo'ldi, ko'zimiz. Hozircha shunday o'rgatib turadi-da, keyin biz xohlagan narsamizni qilsak bo'ladi. Endi mana bu подарка bo'ldi. Endi xohlagan narsamizni qilaveramiz menimcha. Men sizlarga qancha qildim, gapirtirdim. Sizlar nega obuna bosmaysizlar, like ham bosmaysizlar shunga. Qanaqa xafa bo'laman, ey. Of. Sizlardan xafa bo'ldim. Obuna bosganlar bor. Ularga kattakon rahmat. Lekin kanalga ham like bosinglar. Iltimos. Жалобам shuncha, bitta bunday bosib qo'yinglar, bo'ldi. Hamma kanalimga like, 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 like bosib chiqinglar. Keyin obuna ham bitta obuna bosing. Keyin bunday obuna bosib qo'yinglar. Bo'ldi. O'yinni tezroq boshlaylik. Mana. Bo'ldi. Mana. Men poyga o'ynayim kelyapti-da. Ana bitta qiz bilan. O'ynayapmizmi? Do'stlar? Yo'qmidi? Kimlar mana bu? Yo'q. Chiqish qaysi ekani, chiqish. Meni ovozim shunaqa desam. Qayerda ekani, qayerda ekani? Mana kir deyapti, xo'p, kiraman. Endi buni deyapti. Endi bu. Va bunaqa ko'ylak berdi. Kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Shuncha ralbamiz sizlarga. Sizlarga nimadirlar qilib gapirtirib ham berdim. Lekin sizlar haligacha obuna bosmaysizlar-a. Mana qilyapman. Mana qilyapman. Mana endi bunga suv kerak ekan. Men ko'rmay qolibman. Mana suv qo'ydik. Endi mana uni bosamiz. Pul. Endi yana suv. Bo'ldi. Mana. Men kiyimni qanaqa qilsam ekan? Men faqat ko'ylak kerak emas. Men o'zim ko'ylak, vau. Sizlar bilmaslaring, men aytdim. 10 ta bo'lsam, 10 ta obunachi bo'lsam, yaxshi ko'rgan rangimni aytaman. Rangim, yaxshi ko'rgan rangim pushti edi. Ana. Mana uni qilsam ekan, yoki pushti. Bu jalabga o'xshab qolar ekan-da. Lekin chiroyli ekan mana shuni. Boyagimday uzunchoq bor-ku. Mana yoqmadi-da menga. Ha, shu yoqmadi. Boshqa, ha, yo'q, mana yoqmadi menga. Bu ekinlardan berar ekan. Qaysi bizga tekinga berar ekan-a? Buni yo'q, bu Deydi. Mana tanlayveraylik. Endi sochimizni qanaqa qilamiz? Men mana bunaqa pushti olmoqchi edim. Mana yana pushti bor ekan. Lekin u chiroyli turmas ekan kalta. Bunaqa sochlardan pushtisi bo'lishi kerak-da. Bular bo'lsa ochilmaydi. Mana bor. Shular ochishimiz kerak-da. Buni qilsak, dabdala turyapti-da. Mayli, pushtini qilib, sho'qrang qilaveramiz. Endi ko'zimiz. Mana nima qilsam ekan? Yo'q, pushtisi kerak-da buni. Mana pushtisi. Endi kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Allaqachon bosmadinglarmi? Iltimos, kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Sirg'am. Endi do'stlar, kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Jiminglar, jiminglar. Agar biz 20 ta bo'lamiz-ku, o'shanda biz Minecraft o'ynaymiz. Mana. Men uni kamgina o'ynayman. Prosta-da, menga yoqmaydi. Mana sho'qrangni olsammikan? Pushtini olaman. Endi biz mana uni olamiz. Bo'ldi. Mana shuni rasmga tushirib yuboray. Mana tushirdim. Video yoqqan bo'lsa kanalga like va obuna bosib qo'yinglar. Endi biz qanaqa qiz qilamiz? Endi obunachilar, sizlar qanaqa rang yaxshi ko'rasizlar? Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Yozdinglarmi? Yozinglar, yozinglar, yozaveringlar. Men ungacha qilib turaman. Nima bossammikan yoki bu? Kimdirga qora yoqadi. Qora rangni qilamiz keyinlar. Qora rang bormikan faqat? Mana bo'lyapti, bo'lyapti, yaxshi, yaxshi. Bo'lyapti, bo'lyapti. Qora yo'q ekan, afsus. Lekin boshqacha ranglar bor. Kimdirga oq yoqadi, kimdir oq qilamiz. Bir xillarga oq yoqadi. Lekin men qilganimni ham bu menga bular kerak emas. Oy, kerak emas. Menga kerak emas ular. Mana endi zakolkadan ko'zni ham oq qilaylik yoki sariq. Mana bunday rang qilamiz. Endi tufilkani. Tufilkani qilamiz. Endi biz oq rangni yana bormikan? Bor, lekin u tekinga emas-da. Mana bor, lekin u mana yana bor ekan. Men boyagini ko'ribman-da, mana bor ekan. Yo'q, bo'ldi. Mana endi buni mana bunaqa sirg'a yoqadi. Endi sumka. Kimga kommentariy yozib qo'yinglar. Kimga men bunisini yana pushti rang-barang qilmoqchiman-da. Hamma ranglar bor. Bu yerda lekin hamma ranglar ham yo'q. Voy, bu tekinga emas ekan. Mana tekinga ekan. Bo'ldi. Endi sho'q rang qilaman. Endi hammasini qilib bo'ldim. Endi rasmga tushiramiz. Chiqdi. Ana. Ana. Ana, ana, ana. To'xtab turinglar-da. Bunday qilamiz. Men boshqa bilan poyga o'ynamoqchiman-da. Men o'zim kimlar boyagindek qilamiz. Boya ko'rib turinglar-ku yoniga. O'shunday qilamiz. Keyin mana qilyapmiz, yaxshi. Podarkani oldik. Bos. Vau, mana chiqdi. Vau, vau, vau. Vau, pulimiz ko'payib ketyapti. Yana qilamiz. Yaxshi. Qilaveramiz. Vau! Vau, vau, vau. Vau, vau. Mana qilyapmiz, yaxshi. Yaxshi, vau. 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 Vau, yaxshi, zo'r, vau. Endi yana bir marta video qolmasa kanalga like va obuna qo'yinglar. Hammaga xayr.